Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz birodarlar, talabalar, tabobat ixlosmandlari. Imom Suyuti rahimahullohning Tibbun Nabaviy kitoblarini audio tarjima sharhlashda davom etmoqdamiz. O'tgan darsimizda ochlikka doir ba'zi ko'rsatmalarni aytib o'tdik. Bugungi mavzu tibni o'rganishga rag'bat, rag'batlantirish borasida, tabobatni o'rganish borasida. Muallif Imom Suyuti o'tgan darsda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan kelgan hadisni yana bir bor eslatmoqdalarki, Alloh taolo yer yuziga biror bir dardni tushirmaganki, uning shifosini ham tushirmagan bo'lsa. Bu haqda oldin ham aytib o'tilgan edi va davomida Imom Shofiyining so'zlarini keltiradilar. Islomda halol va harom masalalari bo'yicha ilmdan keyingi barcha ilmlar ichida tib ilmidan da afzal, Allohga maqbul bo'lgan ilmni bilmayman, deydilar Imom Shofiyiy. U zot Imom Shofiyiy juda xafa bo'lganlar, xafa bo'lish ya'ni g'am chekkanlarki, musulmonlar tomonidan ushbu ilmning ko'p qismi yo'q bo'lib ketganidan shunday biroz g'amda edilar. Mana shu narsani kuzatganlar. Islom ummati ushbu ilmni, tib ilmini ancha qo'ldan boy berganini ko'rganlar. Va u zot tez-tez aytardilarki, ular insoniyat ilmining 3dan 1ini yo'qotishdi. Va buni yahudiy va nasroniylar tomonidan egallanishiga yo'l qo'yib berishdi. Imom Shofiyiy shariat ilmida qay darajada demak mohir bo'lgan bo'lsalar, shunchalik ilmli bo'lsalar, hamda arab tili borasida shu sohada ham shu darajada ilmli edilar, xuddi teng miqdorda shu darajada ajoyib, demak mohir tabib ham edilar, dedi muallif. Mana bu yerda ko'rmoqdamizki, Imom Shofiyiy nafaqat shariat ilmida, nafaqat arab tili borasida, balki tabobatda, tabiblikda ham mohir kishi bo'lgan ekan. Ushbu asarning muallifi, Alloh rahmatiga olsin, dedi muallif. Bir kuni men o'zimizning shayxni ko'rdim. Shayx Ibrohim ar-Rumiy. U zot tabobat san'atida mohir edi. Tibda mohir kishi edi. Xuddi ushbu ilmda Shayxul Islom Taqiyuddin Ahmad ibn Taymiya hamda Shayx Imaduddin al-Wasiti, Alloh barchalarini rahmatiga olgan bo'lsin, shularning san'at ushbu tib ilmida mohir bo'lgani kabi, dedilar. Mana bu zotlar barchalari tib ilmida ham mohir kishilar bo'lgan ekan. Muallif shuningdek shu narsani qo'shimcha qilmoqdaki, Buqrot, Gippokrat katta bir mutaxassis bo'lganlar ushbu san'atda. Ushbu ilmda barcha uning prinsiplari, uning demak qo'llagan usullari to'g'ri edi, mohiyatan to'g'ri edi, dedi muallif. Undan so'ng Jolinus paydo bo'ldi, Galen. U ham ushbu san'atda misli kuzatilmagan, misli ko'rilmagan darajada katta mahoratlarini ko'rsatdilar. Katta ulkan natijalarga erishdilar, dedi. Ikkilari ham demak katta tabiblardan bo'lishgan va o'zlarining mana shu mohirona ishlarida barcha boshqalaridan o'zib ketdilar. O'zib ketganlardan bo'lishdi. Aytishadiki, Buqrotning hali ham qabri saqlanib qolgan va unga nisbatan demak hurmat, ehtirom ko'rsatishadi. Tib ilmini birinchilardan olib kirgan kishi odatda Set hisoblanadi. U kishi demak o'z navbatida Odam alayhissalomdan, o'zining ajdodi Odam alayhissalomdan bu narsani olganlar. Alloh ikkisidan ham rozi bo'lsin, ya'ni Alloh ikkisiga ham rahmatini yog'dirsin, deydi. Bu yerdagi Set, adashmasam bu
bizda Shis alayhissalom bo'lishi kerak, uchinchi odam alayhissalomning farzandlaridan. Bu zot demak tib ilmini insoniyatga taqdim qildi deyilmoqda. Allohu alam, Shis alayhissalom bo'lsa kerak. Mana shu yerda ba'zilar hisoblaydiki, deydi, u ushbu ilmni o'zining shaxsiy tajribasi orqali erishdi shu ilmga, deydi. Boshqalari esa aytishadiki, yo'q, bu zot o'zlarining fikrlashi, tafakkurlari bilan erishdi, deyishadi. Ba'zilar aytishadiki, tib ilmini misrliklar kashf qilgan. Boshqalar aytishadiki, bunga birinchi navbatda hindlar asos solishgan. Ba'zilar aytishadiki, tibbiyot o'z navbatida bir sehrga o'xshaydi. Bu narsani birinchi bo'lib Idris alayhissalom va Germes bu ikki fanga asos solishgan, asoschilari hisoblanadi falsafa va tibbiyotga, deyishadi. Germes, bu endi ko'p tillarda Germes, balki Hermes deb ham arabiyda kelgan bo'lish kerak. Ushbu ikki kishilar, bittasi mana Idris alayhissalom ekan, falsafa va tibbiyotga asos solgan, deyishadi, deb keltiradi Imom Suyuti. Nima bo'lganda ham ehtimollik yuqoriki, tib ilmi Alloh taoloning bizga bergan bir ne'mati. Bu Alloh taolodan bo'lgan ilmdir, deydi. Va aniqki, ushbu demak nazariy tushunchalar va amaliyotlar bu uchun yetarli emas. Ya'ni aytilmoqchiki, biz qanchalik urinmaylik, qanchalik aqllilik, nazariyotlarni va amaliyotlarni olib kelmaylik, baribir ham bu narsa Alloh tomonidan berilmasa, bizning aqlimiz bu narsalarga yetmaydi, deyilmoqda. Demak, shu inson mana katta-katta buyuk tib ilmi vakillari ham bularga Alloh taolo bir o'zining ilmidan bergan. Aks holda biz o'zimiz aqlimiz bilan shunchaki yetisha olmaymiz, deyilmoqda. Allohu alam. Ibn Abbosga ko'ra Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir kuni aytdilar, deb davom etadi muallif. Kunlardan bir kun Sulaymon alayhissalom ibodat qilishga turib, shu yerda o'zlarining oldilarida bir o'simlikni ko'radilar. E'tibor qaratadilar. U o'sha o'simlikdan uning ismini va qo'llanilishini so'raydilar va undan javob olib, ushbu ma'lumotni qayd qilib yozib qo'yadilar. Bu ma'lumot haqida oldin ham aytgan edik. Shu orqali bizga mana shu giyohlarning xususiyatlari, ma'lumotlari bizga yetib kelgan, deyishadi. Mana shu ma'lumotlarni yana keltirmoqdilar. Bundan tashqari, albatta, biz ba'zi insonlarni ko'ramizki, ba'zi hayvonlarni ko'ramizki, ular tib vositalariga tabiiy ravishda instinktivni deyiladi, ya'ni o'zlarining ichidan mana shunga his, ya'ni shunga bir intilish bo'lishi bilan tabiiy bir jarayonki, shuni kashf qilishadi o'zlarida, deyishadi. Bu Alloh tomonidan bir insonga kiritilgan bir xususiyat degan ma'no bu yerda. Mana har qanday holatda biz ochlik his qilamizki, mana shu vaqtda biz taom qidiramiz. Xuddi shuningdek, qachonki biz chanqaymiz, biz suv axtaramiz. Inson qachonki bir g'am g'ussaga tushsa, u o'zini tinchlantirishga harakat qiladi va hokazo va teskarisi. Agar inson bir oshqozonining buzilishi, hazm qilmaslik bir dardiga yo'liqsa, u taom yeyishdan tiyiladi. Mana aynan shu narsani men nazarda tutgandim, qachonki men amaliy tibbiyot deganimda, dedi muallif. Mana bu yerda ko'rmoqdamizki, bir hayotiy bir misollarki, inson va hayvonot, nabotot, barcha demak jonzot Alloh taoloning yaratgan narsalari bu narsaga intiluvchan, bu narsani o'zini asrashlik, o'ziga bir shifo bo'ladigan bir yo'lni tabiiy holatda axtarib topishlik. Yana shunday bo'lsa-da, agar ilon o'zining inidan qishki holatdan chiqib
qishdan chiqib o'zining ko'z nuri buzilganini aniqlasa, u ba'zi bir o't o'simliklarini, bu yerda fenxel o'simligini qidirib topadi deydi Arpabodiyon va uni iste'mol qiladi. Shunda uning ko'z nuri kuchayadi va ushbu aynan o'simlik tufayli, uning ta'siri tufayli va u yaxshi ko'radigan bo'ladi. Mana tabiiy savol paydo bo'ladi, bu ilon qayerdan bildi aynan mana shu o'simlik uning ko'ziga shifo berishini. Demak, uni ham bir tajribasi bor ekan. Alloh taolo unga ham bir shu narsani qandaydir bir belgisini bergan ekanki, solgan ekanki, jonzotlarga o'sha narsani izlab topadi. Xuddi shuningdek, bir qush baliqlardan juda to'yib ketgan bo'lsa, unda qabziyat kuzatilsa, u dengiz suvini ichni yumshatuvchi surgi sifatida qo'llaydi. Xuddi shuningdek, agar bir qaldirg'ochning bolasi ko'zi ko'r bo'lib qolgan bo'lsa, uning onasi, ona qaldirg'och, unga aynan kerakli bo'lgan o'simlikni izlab topib keladi. Bu yerda lastavin degan o'simlik keltirilgan rus tilida. Lastavin bu qandaydir chirmovuqning bir turimi, shunday deb tasavvur qilyapman, balki yana ma'lumotlar bo'lsa qo'yarmiz. Bir o'simlik chirmovuqqa o'xshagan. Mana shu o'simlikni izlab topib, agar u narsani izlash uchun Chinga borsa ham, Xitoyga uchib borish zarur bo'lsa, uni topib olib kelib, bolasiga berar ekan va u bolasining ko'z nuri tiklanar ekan. Ajib. Bu narsalar barchasi bizga berilgan bir ne'mat. Mana shu narsalarni tabiatga qarab ham biz ko'p narsani o'rganishimiz mumkin. Shundan ko'ramizki, endi xulosa qilmoqdanmanki, shu yerda bir izoh sifatida biz mana shu tabiatdan ko'p ibratlarni olishimiz mumkin. O'simliklar dunyosi bo'lsin, boshqa yaratilgan narsalar bo'lsin. Muallif davom etar ekan, yana qo'shimcha, agar ona burgut tuxum qo'yishda biror bir qiyinchiliklarga duch kelsa, erkagi Hindistonga yo'l olar ekan va o'sha yerda bir toshni izlab topib kelar ekan. Bu yerda katamat deb nomlangan yoki sirning toshi, bir sirli tosh yoki sirning toshi degan bir toshni izlab topib kelar ekan. Ushbu tosh ko'rinishdan badakaga o'xshaydi, badaka toshiga deyilgan. Buni hozircha bilmadim qanday tosh turi, ma'lumotlarni izlab ko'rishga harakat qilamiz. Xullas, bir ajoyib bir toshni topib kelar ekan. Ushbu toshni agar otilsa, unda u harakatining ovozini eshitsa bo'lar ekan. Tosh otilgan toshda harakat ovozi chiqar ekan. O'sha toshning o'zidan ovoz chiqar ekan. Mana shu toshni, demak, erkak ota burgut olib kelib, ona burgutning ostiga qo'ysa, tuxum qo'ygandek, shunda ona burgut tuxum qo'yib boshlar ekan. Mashalloh, bu bir mo'jiza bir tarafdan, bir qarashda. Alloh taoloning mana shunday bir qonuniyatlari. Xuddi shuningdek, tulki bahorda ba'zi o'simliklarni yeb boshlaydi. Agar shamollasa, kasallik unga yetib kelganda u shunday bir o'simliklarni topib iste'mol qiladiki, uning peshob chiqarishi tezlashadi va u tezda shifo topadi. Xuddi shuningdek, mushuk ham o't yeb boshlaydi, qachonki u qayt qilishni istab qolsa. Ya'ni bir narsa, yoqimsiz narsani yedi, qustirish uchun bir o'tlarni iste'mol qilib boshlar ekan. Bizga ma'lumki, bu hayvonlar aslida o'txo'r emas. Bular odatda o't yemaydi. Go'shxo'r hayvonlar. Ammo mana qarangki, ular kerakli vaqtda kerakli o'simlikni topib, o'zlariga shifo maqsadida iste'mol qilar ekan. Shu darajada hattoki hayvonlar shu narsani his qilar ekan, biz insonlar bu narsaga e'tibor bermasligimiz katta bir fojia deb o'ylayman. Hozirgi dunyodagi farm industriyaga sho'ng'ib ketganmiz.
Ammo yonimizda o'tgan o'sib turgan o'simliklarga ularning xususiyatiga e'tibor bermay qo'yganmiz, afsus. Allohga hamdlar bo'lsin, xulosa qilib aytadilar muallif. Butun borliqni yaratgan, bizni mana shu yaratgan narsalarini qanday qo'llash kerak bo'lgan joyida bizga yo'riqnomalarni tuzib bergan. Qanday to'g'ri hayot kechirishimizni bizga ko'rsatib bergan Allohga hamdlar bo'lsin dedi. Mana shu ma'lumotlar bilan shu yerda darsimizni yakunlaymiz. Qolganini ikkinchi yarmini keyingi darsda davom etamiz inshaalloh. Xato kamchiliklar bo'lsa kaminadan, yutuqlar bo'lsa Allohning inoyatidan. Sog' omon bo'lingizlar. Keyingi darsda ko'rishguncha. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.